Айдар Алиев. Он мастер спорта по ММА, чемпион Кыргызстана по грэпплингу, по ушу санда, победитель гран-при FFC Global, профессиональный рекорд. 7 боев, 5 побед подряд, представляющий спортивный клуб Ошмурас, Кыргызстан, Ош, Данияр Халид. Его соперник, красный угол, бойцу 29 лет. Рост 1,79 сантиметра, вес ровно 77 килограмма. Тренер Музафар Худайкулов. Он мастер спорта международного класса по тхэквондо. Мастер спорта по рукопашному бою. Мастер спорта по ММА. Чемпион Узбекистана по грэпплингу. И чемпион мира по тхэквондо, представляющий спортивный клуб «Каршы Лионс». Узбекистан, Кашкадарья! Demak, chexiyalik hakamlar endi qoidalarni eslatib o'tishmoqda. Ikkala jangchiga biz esa Bobur Qurbonovga omad tilaymiz va chiroyli jang guvohiga aylanamiz degan umiddamiz. Ikkala boks jangchini ham albatta tajribasi bor MMA'da. Bobur Qurbonovda ham tajriba yomon emas. Oxirgi paytlardagi natijalar unchalik qoniqarli bo'lmadi, lekin albatta uning tajribasi bugun asqotadi deb umid qilamiz. Demak, birinchi raund boshlandi. Hamyurtimiz qizil kiyimda, Doniyor O'g'lu esa ko'k kiyimda, demak, oktagonda jang o'tkazadi. Low kick muvaffaqiyatli chiqdi Qurbonovdan. Qashqadaryolik hamyurtimiz taekwondo sport turida ham muvaffaqiyatga erishgan o'z vaqtida, natijalari ajoyib. Qo'l jangi hamda grappling albatta yo'nalishlarda ham yaxshi natijalar qayd etgan. Uning arsenalida, demak, uslublar ko'p. Doniyor Zarbek O'lu esa ushu sanda hamda grapplingdan ko'proq muvaffaqiyatga erishgan ushbu sport turlarida. Qo'l pastda, shuning uchun ham round kick bo'lishini xohlayapti murabbiylar. Qurbonovni albatta muxlislari ko'p yurtimizda. Qashqadaryolik mazkur jangchi o'zi umuman ijtimoiy tarmoqlarda ham ancha faol, bilasiz, murabbiylik ham qiladi. Va uni bugun qo'llab-quvvatlovchilar yetarlicha Yunusobod sport majmuasida. Hozir 1-2 zarbasi o'tkazib yubordi Qurbonov. Yaxshi emas Doniyor O'lu. Unchalik katta tezlikda harakat qilmadi, lekin o'tkazdi o'z zarbalarini. Ana bitta low kick va muvozanatni yo'qotyapti Doniyor O'lu. Low kicklar yaxshi chiqyapti hozircha birinchi raundda Qurbonovda. Bosh qismiga zarbalar so'ralyapti murabbiylardan. Yapti, yaxshi mana chap qo'lda. Bosh qismiga tegdi, aynan jag' qismiga bo'lmasa ham, lekin aniq chiqdi zarba. Ana endi take down amalga oshirmoqchi qirg'izistonlik sportchi. Va hozir taqiqlangan zarba yo'llayapti u. Doniyor O'lu va Qurbonov biroz hozir o'ziga kelib olishiga vaqt kerak. Tizza bilan beldan past qismiga zarba berib yubordi u. Zarba kuchli bo'ldi chindan ham. Hozir Qurbonov vaqt cho'zayotgani yo'q. Yani biroz vaqt kerakligini aytayapti Qurbonov. Albatta bunday diskomfortda jang qilish, jangni davom ettirish oson emas. Ogohlantirish olyapti Doniyor O'lu. Bo'ldi, tayyor Qurbonov. Va keyingi ogohlantirish
diskvalifikatsiya bilan yakunlanishi mumkinligini chexiyalik hakam Doniyor Uluga eslatib qo'ydi. Jeb Doniyor Uludan ham xuddi shunday javob bo'ldi. Hozircha stoykada asosan ishlashyapti ikkala sportchi ham. Endi ko'proq parterda biz jang guvohiga aylandik. Deyarli 3 raundning barchasi, barcha qismi parterda o'tdi. Bu safar endi stoykadagi jangga guvoh bo'lsak, albatta yomon bo'lmasdi. Xilma-xillik o'sha rang-baranglik uchun. Mana bu xavfli zarbalar, lekin Qurbonovning o'zi ham bitta ikkita aniq zarba berishga ulgurdi. Doniyor Ulu hujumga o'tayotgan paytlarda. Mana-mana. Hozir aynan shu oyoq bilan zarbalar so'ralgan paytda o'z vaqtida eshitdi Qurbonovni va oyoq qismiga low kick zarbalarini berdi. Mamasha deb aytiladigan zarbalardan 40 soniya oyoqni ushlab olyapti Doniyor Ulu va hozir take down bo'lmasligi kerak. Yaxshi, yaxshi hozir Qurbonov. Ah, yo'q, hali to'liq take down bo'lmadi, qarang. Qo'yil. Qurbonov qo'li bilan bo'lsa ham, lekin take down bo'lishiga imkon qoldirmadi. Ana endi esa take down bor, afsuski. Hozir qandaydir uslubga tushib qolmaslik kerak. Qo'llarini ushlab oldi, shuning uchun ham Qurbonov unchalik ham bir qulay pozitsiyada emas va o'rnidan turdi Qurbonov. Yana bir take down bo'lmasligi kerak. Hozir buni o'z foydasiga ishlatish mumkin Qurbonov. Yo'q, jismonan ancha baquvvat ekan. Zaribbek Ulug' qarang. Baribir baquvvatligi sezilib qolyapti mana shunday vaziyatlarda. Mana oyoq bilan chalib yana bir take downni amalga oshirdi va raqibni hozir bo'ynidan ushlab olishga harakat qilyapti. Bermaslik kerak. Bermaslik kerak Bobur Qurbonov, bo'yinni berib qo'ymaslik kerak. Mana raqibni qo'lini ushlab oldi, shuning uchun ham vaqt bor hali. Biroz chalg'ishdi albatta murabbiylar, o'sha 40 soniyaga ishonib qoldi menimcha Bobur Qurbonov. Va hammer fist boshni orqa qismiga bo'layapti, lekin hakam ko'rish kerak buni. Mana 10 soniya qoldi endi. Chidash kerak. Biroz chidash kerak. Bo'ldi, hozir hakam qishdagi chalinadi va bo'ldi. Demak, birinchi raund yakunlandi. To'g'risi, ustunlik biroz baribir Zarbek Ulu tomonida bo'ldi menimcha. Birinchi raundning highlightsini ko'rdingiz va ko'proq Zarbek Ulu foydasiga yozilgan o'sha ochkovlar bizga namoyish etildi. Chindan ham ustunlik ko'proq raqib sportchi tomonida bo'ldi birinchi raundda. Endi ikkinchi raundni o'z foydasiga hal etish kerak Bobur Qurbonov. Low kicklar bo'ldi Qurbonovdan, menimcha shularni ko'proq ishga solish kerak. Chunki ko'rdingiz, Doniyor Ulu muvozanatni yo'qotyapti bu zarbalardan keyin. Low kicklarga unchalik ham qarshi biror bir chora qo'llay olmayapti. Mana yana bir shunday low kick zarbasi, aynan kutganimizdek. Davom ettirish kerak. Parterda ko'rdingiz, Doniyor Ulu kuchliroq ekan. Parterdan menimcha ehtiyot bo'lgan ma'qul.
Yana bitta mana kuchli low kick va qarang Doniyor o'g'li og'riqni sezganligi yaqqol uning yuzidan sezildi. Davom ettirish kerak. Qarang, o'zi mana beryapti imkoniyatni. Aynan o'sha chap oyog'iga zarbalar ko'p o'tkazib boryapti Doniyor o'g'li. Va mana endi esa tana qismiga bitta kuchli zarba o'tkazib bordi va Qurbonov raqibini biroz asabiga tegishga harakat qilyapti. Va bo'ldi mana. Yaxshi. Low kickning o'zi bilan nokaut uchratyapti Qurbonov. Ikkinchi raundda. Kimni chorlayapti hozir Bobur Qurbonov? Kimni oktagonga chaqirayapti? Hozir hamkasbimizni boshlovchini bilmadim nimagadir. Mana bunday tarzda qarshi oldi va mana raqibga ham hurmat ko'rsatyapti. Low kickning o'zi bilan yutyapti Qoyir. Boya to'g'ri bitta taraga ham bitta kuchli zarba bo'ldi, lekin low kick zarbasidan keyin ko'proq bu yerda muvozanatni yo'qotdi Daniyar Zarbekulo. Va hozir endi biroz emotsiyalarga berilyapti Bobur Qurbonov. Mag'lubiyatlardan keyin va nihoyat g'alaba. Qashqadaryolik sportchimiz buni kutgan. Albatta, bu g'alabani ancha kutganligi ko'rinib turibdi. Qiyin, lekin qarang, comeback amalga oshirdi. Qiyin vaziyatdan chiqib ketdi Qurbonov. Va Zarbekulo hamon o'rnidan tura olmayapti. Oktagonda o'sha jang davomida hatto nimalardir deb Bobur Qurbonov raqibiga gapirdi ham. Daniyar Zarbekulo qandaydir javob qaytara olmadi bunga. Ajoyib emotsiyalar. Murabbiylarni ham mana xursand qilyapti Bobur Qurbonov. O'zi ham murabbiy ekanligini aytib o'tdik. Yana boshlovchini chaqiryapti. Menimcha Qurbonov. Yo'q, bu safar boshqa odam. Zarbekulo hamon o'rnidan tura olmayapti. Va hattoki uni mana qarang zambilga olib chiqib ketishlarga to'g'ri kelmoqda. Demak, jarohat ancha jiddiy. Qarang, albatta or qilyapti hozir Zarbekulo zambilda chiqib ketishini va cho'loqlangan holda bo'lsa ham bitta oyoqda sakrab bo'lsa ham chiqib ketmoqchi. Va hozir yaxshi. Aynan mana shuni aytmoqchi edim. Qurbonovni o'zi ko'maklashib borsa chiroyli bo'lardi deb shunday ham qilyapti Bobur Qurbonov. Lekin kerak emas dedi Zarbekulo. Jamoadoshlari bilan, murabbiylari bilan chiqib ketmoqda. Birinchi raund ustunlik aynan qirg'izistonlik sportchi tomonida edi. Biroq vaziyatni o'z tomoniga o'zgartira oldi hamkasbimiz. Chiroyli jang, chiroyli comeback. Представляющий Каршельон Узбекистан Кашкадарьо Барлас Бобур.